Bir soat bilan. Nima bo'ldi? Hayajon bo'ldimi? Yo'q, o'tgandan keyin "Ey" deb qayta bosib berdi. Oo, ana yoqdan keldi qichqirib yani. Chiqqandan qichqirdi bor. Hamma qarab turibdi. Ey молодец. Qiyinmi ekan, osonmi ekan? Чёткий, avtotest proga keyin tayyorlanib o'ting. Nechidanchi? 20 dan 19. Oo, nima 19 qani? Ne, topshirdi. O'zi borib fevralda jig'ilgan, bizga keldi. Qancha vaqt tayyorlanding? 10 kun. Молодец, tabriklaymiz. Avtotest pro номер 1, avtotest Ha, proga o keyin qoldi. tayyorlanib o'ting. Bu qalay 1600 ishlagan odam 19 ishlab chiqdi u. Bir soat bilan. Nima bo'ldi? Hayajon bo'ldimi? Yo'q, o'tgandan keyin "Ey" deb qayta bosib berdimda. Ey, молодец, zo'r. Kimni tayyorlan desa kelaversinmi arqayin? Hava kelaman. Bunday xato qilmanglar, mana o'zi borib jig'ilgan mana. O'zingiz bormang, kelib Ha. tayyorlaning. Ha, tayyorlan, hech bo'lmasa yapti tayyorlanish kerak, to'g'rimi? Kimni tayyorlan desa arqayin avtotest proga kelsanglar bo'ladi. Ikkinchi kun gruppa ochiladi. Past telefon nomerlar halqasidan bo'ladi. Sherzod do'stimiz tayyorlan bo'lsa. Rahmat sizga, aka. Ey, arziydi. Shunaqa rahmat. Молодец.